Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmat. Rahmat azizlar. Rahmat. Demak, qolganlar kirolmabdimi? Chunki 70 ta o'quvchi bo'pti-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat azizlar. Rahmat. Rahmat. Demak, bugungi darsimizni boshlaymiz. O'ylaymanki, qolgan o'quvchilar ham bizga yetib oladi deb o'ylayman. Lekin hozircha Bugün sizning ayomingiz ustoz. Bizga vaqt ajratganingiz uchun tashakkur azizlarim. Kecha mening bir do'stim menga qo'ng'iroq qildi. New York'tan. Ularda hozir holat unchalik yaxshi emas New York'ta va menga kecha telefon qilib, "Sen nimani istagan bo'larding tug'ilgan kuningga? Nima senga kerak bo'lgan bo'lardi?" desa, inson o'ylamay gapiradi-ku, o'ylamay turib gapiradi, avtomatik tarzda gapiradi. Ya'ni e'tibor boshqa yoqda bo'lganda man o'ylamay gapirganman-da, endi qaranglar nima debman. Chunki inson o'ylamay gapirganda haqiqatni aytadi-da o'zi. O'quvchilarim ko'p bo'lsa, butun dunyoda bo'lsa, maktabim butun dunyoda shu darajada hamma tillarda bo'lsa, o'quvchilarim juda ko'p bo'lsa debman-da. O'rtog'im kulib qo'ydi. O'zing uchun nima istaysan dedi. Demak, sizlarni boringiz bu men uchun ekan-da o'zi aslida. Chunki mana hozir bugun kuni bilan hamma yozishdi. Bugun ertalab men uchun oddiy kun bo'ldi. Qanday desam, oddiy kun bo'lmadi. Misoliga sovg'a salomlar, tabriklar olindi, juda ko'p tabriklar, sovg'a salomlar bo'ldi, gullar bo'ldi. Butun oilam gullar bilan kutib oldi bugun mani. Juda xursand bo'ldim, to'g'ri, lekin ish tartibim, ish kunim oddiy o'tdi. Ya'ni ertalab ikkita sessiya, sessiyadan keyin mana hozir sizlar bilan uchinchi darsim va hozir sizlar bilan darsni tugatganimdan keyin mani bugungi grafigim hali yana kechgacha qiladigan ishlarim hali yana bor. Ya'ni sizlardan keyin yana darsim bor. Undan keyin yana individual nimam bor, sessiyam bor, konsultatsiyam bor. Shuning uchun mani kunim oddiy. Har doimgidek o'tdi va men baxtliman. Bilasizlarmi? Va men baxtiyorman. Demak, meni hayot tarzim shu bo'lsa kerak. Men shu hayot tarzini qabul qilganman. Shuning uchun sizlar bor ekansizlar, demak, men xursandman. Rahmat azizlar. Rahmat. Demak, bugungi darsimizni boshlaymiz. Rahmat. Bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan bizning treningimiz bu kurs emas. Sizlar kurs olmagansizlar, ya'ni bu hozir o'tayotgan darsliklar bular trening hisoblanadi va trening bilan kurslarimni o'rtasida farq nima? Treningda biz ko'proq o'zimiz bilan o'zimiz ishlaymiz, ya'ni sizlar o'zlaringiz bilan ishlaysizlar, sizlarga vazifalar beriladi, sizlar vazifalarni bajarib guruhga qo'yasizlar va undan tashqari texnikalar beriladi, texnikalarni ham barchasini bajarib guruhda bo'lishamiz. Biz sizlar bilan oldindan o'tgan darsimizda tushunib yetdikki, e'tiborimiz qayerga qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'lar ekan. Demak, shunday ekan, qayerga e'tiborimiz qaratilsa, pozitiv, yaxshi narsalarga e'tibor qaratsak, demak, biz pozitiv, yaxshi narsalarni yaratar ekanmiz. Shunday ekan,
Nega bo'lmasam biz e'tiborimizni o'zimizni hayot sohalarimizga qaratmaymiz. Ya'ni, misoli, nega biz e'tiborimizni borligimizga, bor narsalarimizga qaratmaymiz, moddiy narsalarimizga. Misoli, uy, joy, mashina, pul, davlat, to'g'rimi? Endi e'tibor beringlar, inson moddiy hayotni o'ylaganda nima keladi? Hozir sizlarga juda kuchli insight ochiladi. Inson moddiy hayotni o'ylaganda nima haqida o'ylaydi? Inson moddiy hayotni o'ylaganda har kimda ham emas, ko'pchilikda oldin qo'rquv uyg'onadi. Ya'ni ko'zingizni yumsangizda hozir dunyoni qaysi burchagida bo'lmasin, o'zimni 3 etajli villam bo'lsin desangiz, ong ostida oldin qo'rquv uyg'onadi. Menda shunday bo'lar edi bir vaqtlar. Oldin qo'rquv uyg'onar edi. Ya'ni hech kimim yo'q, hech narsam yo'q, qanday yashayman, qanday qilaman, shuncha qotdi. Voy, o'g'ri bo'lsa-chi shifoladim. Voy, bunaqa bo'lsa-chi, voy, buncha pulni qanday to'layman? Ya'ni inson katta moddiy narsani o'ylagan vaqtida aqli qayerga ketadi? Qo'rquvga ketadi, pastga ketadi. Va mana shu aqli qo'rquvga ketgan joyni o'zida nima bo'ladi? Nimani yaratadi? Nima deb o'ylaysizlar? Misoli siz hozir eng buyuk, eng katta narsani orzu qilyapsizlar. Katta uyni, bilmadim, 5 etajli, 40 xonali, Miami'da, Palm Beach'da eng yaxshi boy energetik joyni o'ylab, o'zingizni, uyingiz kelinglar yashab o'taylik. Tasavvur kuchi kursimizda sizlar ko'p yashab o'tasizlar. Yashab o'tishining sababi bor. Chunki inson hayotida o'zgarish bo'lishi uchun inson bu o'zgarishlarni oldin ong ostida yaratishi kerak. Agar biz ong ostimizda yaratsak yangi hayotni, sog'likni, biz ong ostimizda yaratsak boylikni, biz ong ostimizda yaratsak qabul qilishni, demak biz hayotimizga shu narsalarni tortib olib kelamiz. To'g'rimi? Agar siz ong ostingizda yaratishingiz uchun siz o'sha istagan narsangizni yashab o'tishingiz kerak. Ya'ni yashash kerak. Amerikada yashashni xohlayapman, lekin ichimda qo'rquv ham bor. Ana. Ko'ryapsizlarmi? Demak, qo'rquv bor. Demak, biz e'tiborni qayerga qaratyapmiz shu anda? Ya'ni biz tasavvur qilyapmiz Amerikadagi uyni. Biz tasavvur qilyapmiz katta davlatni. Chegara yo'q. Yo'q chegara. Yagona chegara bizni ongimizda. Yagona chegara mana bu yerda. Chegara yo'q. Va yagona chegara ongda bo'lgandan keyin nega chegarani ochmaymiz? Kelinglar, chegarani ochaylik. Man Miami'da, Palm Beach'da, dengizni o'rtasida o'zimni 5 etajli 40 xonalik villamda basseynlari bilan o'zimni tasavvur qilaman. Tasavvur qilamiz. Green card o'ynaganman, yuta olmasligimdan qo'rquv bor. Rahmatova, hozir kelinglar e'tiborni o narsalarga emas. Kelinglar e'tiborni moddiy tomonga qarataylik. Moddiylik. Bugungi darsimiz moddiylikka qaratilgan, ya'ni moddiylik. Uy, qayerda uy istaysiz? Qayerda uyingiz bo'lishini istaysiz? Pul, qaysi bank hisob raqamida pulingiz bo'lishini xohlaysiz? Qancha pulingiz bo'lishini xohlaysiz? Milliard, million, katta olinglar chegarani. Bu to'siqni siz qo'ygansiz. Sizdan boshqa hech kim qo'ymaydi to'siq. Sizni ongingizga menga 1 million dollar pul yetadi desangiz, yetadi. Undan oshig'i kelmaydi. 1 million keladi.
Doğru mu? Bu sizin çekereniz. Bu sizin çekereniz. Kelinler mana şu çekereni oleylik. Yani hazır biz sizler bilen bir gelikte tasavvur kılamız. Oşa özingizni uyingizni. Özingiz istegen uyni. Özingiz istegen maşinani. Fakat tasavvur kılın. Fakat tasavvur. Hozir nega bunday bo'lar ekan, nega bunday bo'lar ekan, nega ekan, nega ekanlarni yig'ishtirib qo'yamiz. Umuman yig'ishtiramiz. Bu nega, nimaga, nima uchun, bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi yig'ishtiramiz. Hammasini chekiga olib qo'yamiz. Musul faqirga tashlab yuboramiz. Xo'pmi? Nega, nima uchun, qanday bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi savollar, bu to'siqlar. Bu to'siq. Ongda to'siqlar, ong hozir sizga fikr yuborishi mumkin. Bo'lmasa-chi, green card yutmasam-chi, pul olmasam-chi, unda ochamiz. Kengaytiring mana buni. Chi, qilsa-chi, qilmasa-chi, bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi yig'ishtiramiz. Chi-chi-chini. Musul paqirga tashlab yuboramiz. Qancha chiylar ko'p bo'lsa, shuncha to'siqlar bo'ladi. Qancha chiylar ko'p bo'lsa, shuncha to'siq bo'ladi. Qancha chiylar ko'p bo'lsa, bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi, o'xshasa-chi, o'xshamasa-chi, qancha savol ko'p bo'lsa, shuncha to'siq ko'p bo'ladi. Siz tayyormisiz bu to'siqlarga? Siz istaysizmi shu to'siqlarni? Istamaysiz. Menga chiylarni keragi yo'q. Menga to'siqlarni keragi yo'q. Demak, men hamma savollarni olaman, musul paqirga tashlayman. Hozirni o'zida tashlayman. Va hozirni o'zida tashlaymanmi va men nima deyman o'zimga? Men hozir faqatgina tasavvur qilaman. Yosh bola, e'tibor beringlar. Yosh bola, 3-4 yoshli, 5 yoshli bola tasavvur qiladi. Siz go'dakligingizda tasavvur qilganmisiz? Go'dakligingizda tasavvur, men xayolparast bo'lganman. Go'dakligimda rosa xayol surardim. Lekin hech qachon bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi degan to'siqni qo'ymagan ekanman. Bilasizmi? Bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi, nimaga bunaqa bo'lyapti, nega bunaqa bo'lyapti, nega bunday bo'lyapti, nega bu to'siq. Bolada shu to'siq yo'q. Bilasizmi? Yosh bolada yo'q bunaqa to'siqlar. Turkiyada uyim bo'lishini shaxsiy yaxtam samolyoti molodets. Yana menga global aytinglar. Katta etinglar, menga kichkina etmanglar. Men xayol surmagan ekanman. Men Amerikaga ketaman. Kattaroq. Katta, global, katta etinglar. Qaranglar, katta etish juda ham muhim. Katta etish juda ham muhim. Nega muhim? Agar sizni ongingiz kattaga ko'niksa, ya'ni katta narsaga chegara olinsa, mana bu chegara, bu sizni chegarangiz. Sizni ongingizdagi chegara, bu boshqalarning chegarasi emas. Bu faqat sizdagi. Mana bu chegara olinsa, asta-sekin yo'l ochilishni boshlaydi. Mana bu chegara olinsa, kvadratni chegara. Asta-sekin imkoniyatlar kelishni boshlaydi. O'z-o'zidan. Faqat mana bu chegarani olinglar. Milliarderlar ro'yxatida ismim turishini istayman. Yo'q, menga fakt bering. Men Toshkentdan uxoqlayman. Hozirgi maqsadim yana kattaroq. Men villa va samolyot Makkaga mehmonxona quraman. Molodets, yana katta, katta. Kattaroq etinglar menga. Men 5 etajli 40 ta xonalik villa istayman. O'zimni shaxsiy samolyotim va shaxsiy mashinalarimni istayman. Tasavvur qilinglar. Bu nima uchun kerak? Isroilda villam, 2 qavatli katta uyim, O'zbekistonda Captiva va Malibu avtomashinam bo'lishini malodets. Yana Shveytsariyada bankda 10 million bo'lishini malodets. Indoneziyada villam bo'lishini malodsi. Men Faberlic kompaniyasiga vitse-prezident malodets. Amerikada hausim bo'lishini Jeep mashinam bo'lishini molodets. Supermarketlarim qanaqa supermarket? Kengaytiring. Supermarket yaxshi. Qanaqa? Aynan qanaqa? Oziq-ovqat, produkti, kiyim-kechak, gipermarketlar. Nima? Qotartiring. Ruxsat bering. Dubayda villa, molodsi. Shveytsariyada 5 yulduzli mehmonxonam bo'lishini molodsi.
Tasavvur qilinglar. Men Parijda psixologiya markazini bo'lishini malatsi. Gavayi orollaridan orol sotib olaman. Malatsi. Ya'ni chegarani olamiz. Chegarani olamiz. Tabiiyki savollar tug'iladi. Balkim chi boya aytganimdek, bo'lsa-chi, bo'lmasa-chi, balkim havasi, savollarni havasini musir paqirga tashlaymiz. Musir paqir turibdi oyog'imizni tagida. Musir paqir turibdi. Oyog'imizni tagida musir paqir turibdi. Ko'zlarimizni yumamiz, tasavvur qilamiz. Tasavvur qilamiz. Eng katta uy. Ko'rkam, shinam mebellar. Hatto mebellarni hidi, yangi mebellarni hidi kelib turibdi. Ajoyib katta basseyn. Tasavvur qilamiz. Balkim shaxsiy samolyotingizdir. Shaxsiy samolyotingizda kojinli kreslolar, charmdan kreslolar. Kreslolarni hidi kelib turibdi. Yangi samolyot. Balkim qo'lingizda, hisob raqamingizda millionlar, milliardlardir, katta pullardir. Pul hidini eslaysizmi? Eslang pulni hidini. Qanday pulni hidi qanaqa? Pulda qanday hid bor? Eslang. Har xil fikr uyg'onyapti, qo'rquv uyg'onyapti. Qo'rquvni bitta-bitta paqirga tashlang. Bitta qo'rquv keldimi paqirga? Qo'rquv keldimi paqirga? Qo'rquv keldimi? Paqirga tashlang qo'rquvni. Keragi yo'q bu manga. Keragi yo'q bu manga. Bo'lmasa-chi, o'xshamasa-chi, bo'lmasa-chi, yosh boladek bo'linglar. Menga kerakligi hozir. Sizni yoshingiz 5 yoshda, sizni yoshingiz 6 yoshda. Chegara yo'q, to'siq yo'q. Siz yangi ko'ylak xohladingizmi? Sizga farqi yo'q umuman qayerdan keladi u ko'ylak. Sizga farqi yo'q umuman pul kerakmi, pul kerak emasmi u ko'ylak uchun. Bu sizni to'sig'ingiz hisoblanadi. Oching ongni. Oching to'siqni. To'siqni ochasiz, ongni ochasiz va faqat tilaysiz. Negativ fikr paqirga ketadi. Negativ fikr uyg'ondimi? Paqirga ketadi. Biz faqatgina e'tiborni davlatga qaratamiz. Pulga qaratamiz. Alloh berguvchidir. Qayerdan keladi meni qiziqtirmaydi. Keladi. Qanday paydo bo'ladi meni qiziqtirmaydi. Paydo bo'ladi. Bo'ldi. Menga kerakli narsa faqat mana shu. Keladi. Bo'ldi. Va men mana shu narsani tasavvur qilaman-da, ichki hissiyotlarimni uyg'otaman. Men his qilaman. Moddiylikni. Hozir bugungi darsda biz faqat moddiylikka e'tibor qaratamiz. Moddiy, oyoqda tik turish, moddiy hayot, moddiy jihat, moddiy tomonlaringiz. Bu pul, bu moshin, bu uylar, bu o'zingizni orolingiz. Sayr qiling. Orolingizda sayr qiling. Orolingizda aylaning. Orolingizdagi daraxtlarga, mevalarga e'tibor qarating. Sizni o'zingizni shaxsiy orolingizni tuprog'i qanaqa? Sizni o'zingizni shaxsiy orolingizni hidi qanaqa? Qanaqa hidi bor bu yerda? Sizni o'zingizni shaxsiy orolingizni qanaqa qilib tasvirlaysiz? U qanday orol? Fikrlarni musir paqirga oyog'imiz tagidagi negativ fikrlar hammasi oyoq tagidagi musir paqirga ketyapti va biz davom ettiramiz. Fikr uyg'ondimi? Musir paqirga yuboramiz, davom ettiramiz. Fikr uyg'ondimi negativ, musir paqirga davom ettiramiz. Faqatgina oldinga qaraymiz. Faqatgina oldinga qaraymiz. E'tibor bering, bu sizni shaxsiy samolyotingizmi? Unda qarang, samolyotingizni sideniyalarini rangi qanaqa? Balkim bu oq charmdandir. Yoki bo'lmasam oq qimmatbaho matodandir. Samolyotingizning rangi qanaqa? E'tibor bering. Qanaqa uni rangi? Samolyotingizning hidi qanaqa? Qanday jihozlar bilan jihozlangan? Siz nimani ko'ra olyapsiz? Uyingiz qanaqa? E'tibor bering, potoloqlaringiz qanaqa? Balandmi?
Derazalaringiz qanaqa? Hovuzingiz, basseyningiz bor mu? Balkim ikkita basseyningiz bordur. Tashqi basseyn yozgi, ichki basseyn qishki. E'tibor bering. Basseyndagi suvning rangi qanaqa? Faqat kuzating. Derazalarda pardalar bor mu? Qimmatbaho shtorlar bor mu? Kuzating. Negativ fikrni paqirga yuboring. Obrazga aylantiring, paqirga yuboring. Qora tutun yoki bo'lmasam tosh, qora tosh chiqarib tashlang miyadan. Qo'rquv uyg'ondimi? Obrazga aylantiringda chiqarib tashlang qo'rquvni. Negativ fikr uyg'ondimi? Obrazga aylantiringda chiqarib tashlang, ya'ni tutunga yo qora toshga aylantirib chiqarib tashlang. Kerak emas sizga bu to'siq. Bu to'siq. Oling to'siqni. Oling chegarani. Faqatgina o'zingiz xohlagan narsani o'ylang. Faqat o'zingiz xohlagan, o'zingiz orzu qilgan narsani o'ylang. Agar sizni Shvetsarskiy bankda pulingiz bo'lishini istaysizmi? Qarang, qancha pulingiz bor? Qancha pul bor? Balkim 1 milliard dollar pulingiz bordir. Qarang, 1 milliard dollar qanday yoziladi? Qarang, balkim 10 million dollar pulingiz bordir. 10 million dollar qanday yoziladi? E'tibor bering. Orqasidan nollarini qo'ying. Balkim sizda tilla plastik karta bordir. Visa karta, tilla rangda. Yoki platinovi plastik karta bordir. O'zingizni ismingiz yozilganmi plastik kartada? Qarang kartangizga. Nima deb yozilgan plastik kartaning ustiga? Sizni ismingiz. O'zingizni ismingizni o'qing. Xuddi kompyuterni yoki telefonda ekranida o'zingizni hisob raqamingizni ko'ring. Xuddi kompyuterga qarab turibsiz-da, siz o'zingizni bank hisob raqamingizni ko'ryapsiz. Va mana shu bank hisob raqamingizda milliard dollar pulingiz bor. Va bu sizniki. 1 milliard dollar. Va bu sizning pulingiz. Balkim shu onda o'zida siz Turkiyada eng qimmatbaho villada, sizning shaxsiy villangizda dam olayotgandirsiz. E'tibor bering. Qanaqa bu villa? Necha gektar yeri bor? Nimalari bor? Qanaqa basseyni, qanaqa hovuzi bor? Eshiklari qanaqa? Devorlari qanaqa? Qanday jihozlar bor ichida? E'tibor bering. Yerlarida balkim yashil grinka o'tlar o'sib yotgandir. Qimmat o'tlar. E'tibor bering, balkim bog'i bordir. Chiroyli gullar bordir bog'ida. Ko'chada turgan shinamgina biram chiroyli stullar, stollar, arg'umchoqlar bordir. O'zingizni shu arg'umchoqda uchayotganligingizni tasavvur qiling. Bu sizning uyingiz. Xohlagan ishingizni qila olasiz. Va mana shu arg'umchoqda xuddi yosh bolalardek o'zingiz arg'umchoq uchayotganligingizni tasavvur qiling. Xuddi yosh boladek. Beg'am. Negativ o'y-xayol fikrlarsiz. Toza qalbingiz, pok qalbingiz bilan, ichki ishonchingiz bilan shu arg'umchoqda uchayapsiz. Atrofga qarayapsiz. Ko'zlaringiz to'la xursandchilik. Negativ fikrlarni paqirga tashlaymiz. Paqirga yuboringlar. Biz hozir siz bilan faqatgina yaratamiz.
Yaratgan vaqtimizda o'zimiz istagimizni yaratamiz. E'tibor bering. Sizning uyingiz balkim dengiz bo'yidadir. Balkim dengiz bordur. Qarang, dengizda qanaqa tuproq bor. Qanaqa qum bor. Balkim bu toshli dengizdir. Balkim bu yerda chig'anoqlar bordir. E'tibor bering. Dengiz suvi qanday? Qanaqa rangda? To'lqinlar qanaqa? Tasavvur qiling. Va siz shu dengiz bo'yida o'tirganingizni, dengizga qarab turganingizni tasavvur qiling. Va shu holatda qalbingizda sokinlik, tinchlik, hayot o'xshadi. Xuddi shunday yashashni istagan edim. Xuddi bularni barchasiga loyiqligimni bilgan edim. E'tibor bering, ustingizda qanday kiyimlar? Balkim bu qimmatbaho Versace'dir. Balkim bu John Galliano. Balkim bu Furla. Balkim bu Yves Saint Laurent. Butun dunyoga mashhur dizaynerlarning kiyimidir ustingizda. Ruxsat bering. Tasavvur qiling. Bu kiyimni his qiling. Bu matohni his qiling. Tanangizga qanchalik yoqayotganligini his qiling. Bu kiyimni hidini his qiling. Bu hid sizga qanchalik yoqayotganligini his qiling. Qabul qiling. Negativ o'y-xayol fikrlarini faqirga yuboring. Barchasini faqirga yuboring. Hozir sizning vaqtingiz. O'zingiz xohlagan olamni o'zingiz uchun yarating. Bu sizning olamingiz. Bu olamda faqat siz borsiz. Va bu olam sehrli olam. Istagingizni bajaradigan olam. Boshqa hech narsa yo'q. Faqat siz borsiz. To'g'ri, boshqa insonlar ham bor, lekin bu olam sizniki. Va bu olamda siz xohlaganingizni yarata olasiz. Endi o'zingizga men davlatga loyiqman deb ayting. Men katta pullarga loyiqman deb ayting. Men yaxshi kiyimlarga, yaxshi jihozlarga loyiqman deb. Men davlat energiyasiga loyiqman deng. Men boylik energiyasiga loyiqman deng. Men boylikka ochiqman deng. Xuddi qalbingizda bir narsa ochilganligini his qiling. Yurak sohangizda xuddiki eshik ochildi. Eshik ochilganligini tasavvur qiling. Ichingizda, taningizda energiya, energetik eshik katta ochilganligini tasavvur qiling. Va bu eshik ochilib, qalbingiz butun dunyoni energiyasini olishga tayyor ekanligini tasavvur qiling. Boylik, davlat, moddiylik barchasini olishga tayyor ekanligingizni tasavvur qiling. Siz ochiqsiz. Eshik ochiq. Ruxsat bering. O'zingizni mashinangizni tasavvur qiling. Eng qimmat mashin bo'lsin. Ruxsat bering. Siz uchun bu arzon. Siz uchun bu arzon. Ruxsat bering. Balkim bu oxirgi model Jaguar'dir. Balkim bu Porsche'dir. Ruxsat bering. Balkim bu Mustang'dir. Ruxsat bering. Chegaralarni oling, kerak emas chegara. Ochib tashlang barcha chegaralarni.
Bunu fakat siz koyup yapsız. Olin. Açın. Darvozanı açın. Çegaralanı açın. Ruhsat verin. Maşinangizni ichida o'zingizni tasavvur qiling. Balkim sizni shopiringiz bordir. Balkim siz menga o'xshab o'zingiz haydashni yaxshi ko'rarsiz. Tasavvur qiling. Mashinangizni salonini tasavvur qiling. Saloni qanaqa? Charmdanmi? Yoki qaysi materialdan, qaysi matodan bu? Mashinangizni hidini tasavvur qiling. Yangi mashin hidi. Tasavvur qiling. His qiling. Mashinangizni rulini his qiling. Bu rulni o'z qo'llaringiz bilan ushlang. Bu sizni mashinangizni ruli. Signal bosib ko'ring-chi. Qanaqa signali bor ekan? E'tibor bering. Qanaqangi chiroyli, ajoyib manzaradasiz. Va sizni mashinangiz shu joyda turibdi. Mashinangizni sideniyalari, kursalari qanaqa rangda? Mashinangizni ichi qanaqa rangda? Qo'llaringiz bilan ushlab o'ting. Ushlang, his qiling. Va bularni barchasiga loyiqman deng. Men bularni barchasiga loyiqman. Men hayotim moddiy tomondan o'zgarishiga ruxsat beraman. Men hayotimga moddiy tomondan davlat kirib kelishiga ruxsat beraman. Men bularni barchasiga ruxsat beraman. Men hayotimni o'zim yaratishimni tushunib yetgan holda hayotimni tasavvurlarim orqali yarataman. O'zim xohlagan tasavvur orqali yarataman va o'zim xohlagandek tasavvur qilaman. Endi asta-sekin chuqur nafas olib, havo chiqarib ko'zingizni oching. Azizlar, biz sizlar bilan texnika qilgan vaqtida sizlar texnika qilishingiz kerak. Yozishingiz emas. E'tibor qaratinglar. Men sizlarga hozir shuni tushuntirib berayinda. Doska ko'rinyapti sizlarga? Doska ko'rinyapti? Qaranglar. Men sizlarni hozir ongli ravishda alfa teta to'lqinlariga olib tushdim. Sizlar nima qildilaringiz? Bir xillaringiz, hammalaringiz ham emas. Bir xillaringiz yozish bilan ovora bo'ldilaringiz. Yozish, yozish jarayoni bu beta to'lqin hisoblanadi. Miyamizda 5 ta to'lqin bor. Alfa, teta, beta, delta, gamma. 5 ta to'lqin bor. Va siz 20 daqiqa tabassum qildim. Va siz hozir texnika qilgan vaqtda teta to'lqinga tushdingiz. Teta to'lqiniga tushdingiz. Siz nima qildingiz? Teta to'lqinda orzular ro'yobi. Teta to'lqin orzular ro'yobi. Sizlar chalg'ib yozgan vaqtlaringizda sizlar tepaga ko'tarildingiz. Beta to'lqiniga. Beta to'lqinida nima bo'ladi? Beta to'lqinida to'siqlar bor. Ya'ni
ong ostidan ong ustiga ko'tarildingiz. Biz hamma narsani ong ostida yaratamiz. Tasavvurlarimiz orqali yaratamiz. Teta to'lqinida yaratamiz. Alfa to'lqini, alfa to'lqinini ham biz ishlatamiz. Alfa to'lqinini biz ko'proq sog'lomlashtirishga qaratgan holda ishlatamiz hozir. Biz sizlar bilan teta to'lqiniga tushdik. Lekin sizlar ko'zlaringizni ochib, fikrlaringiz chalg'igan vaqtda sizlar beta to'lqiniga qaytib qoldilaringiz. Shuning uchun men istagan bo'lardimki, mashq qilatgan vaqtda faqat mashq qilinglar. Ya'ni fikrni bo'lib, boshqa narsalarni yozib, boshqa joyni eshitib mumkin emas bunaqa narsa. Va bundan tashqari meni sizga maslahatim, dars vaqtida quloqingizga naushnik bilan eshitinglar darsni. Chunki quloqingizda naushnik bo'lsa, e'tibor faqat meni gaplarimda bo'ladi. E'tiboringiz faqat meni gaplarimda va meni so'zlarimda bo'lgan holda men sizlarni teta to'lqiniga oson va yengil tushira olaman. Ya'ni ongingizni oson va yengil boshqara olaman. Men hozirning o'zida sizni ongingizga moddiy dasturlarni joyladim. Moddiy dasturlarni joyladim. Shuning uchun maslahatim albatta quloqingizga naushnik taqqan holda fikr xayolni bo'lmasdan e'tiborni faqat va faqat bitta joyga qaratgan holda naushnikda eshitdim, e'tiborim faqat sizda bo'ldi. Malatsiy. E'tiborni faqatgina bitta joyga qaratgan holda qilsangiz, siz his etib yashab o'tasiz. Nasiba shu narsaga e'tibor berdingizmi? Habiba. Mana Habiba hozir yozdilar. Naushnikda edim, e'tiborim faqat sizda bo'ldi. Habiba. Iltimos, menga javob berib yuboring. His qildingizmi yashab o'tganingizni? His qildingizmi siz shuni xuddiki shu tasavvurni yashab o'tdingiz? Shuni his qildingizmi? Ha. Menga keraklisi sizni yashab o'tishingiz. Men nima uchun shuncha gapni gapirdim? Sizni yashab o'tishingizni xohlayman. Qancha ko'proq yashab o'tsak, shuncha ko'proq biz to'siqlarni olamiz. Mana bu shlagbaumlar shuncha ko'proq ko'tariladi. Qancha ko'proq yashab o'tsak, e'tiborni jamlagan holda. Ko'proq yashab o'tsak, biz shuncha ko'proq his qilamiz. Qancha ko'proq his qilsak, biz shuncha ko'proq hayotimizga o'sha narsalar kirib keladi. Ya'ni yashadim, his qildim. Menga keraklisi siz yashab o'tishingiz. Eshityapman naushnikda. Malatsiy. Malatsiy. Yashadim va hayajonlandim. To'ppa to'g'ri. Menga mana shu kerak. Sizni yashab o'tishingiz, sizni his qilishingiz shu kerak menga. Ushladingizmi? Mashinani sedeniyasini his qiling. His qiling, ko'proq his qiling, yashab o'ting. Yashab o'ting. O'zingizni samolyotingizda o'tiribsizmi? His qiling. Yashang, yashab o'ting. O'zingizni uyingizda o'tiribsizmi? Villangizda yashab o'ting. Qiziqtirmasin, negativ o'y xayol fikrlar paqirga. Darhol paqirga yuboramiz. Malatsi. Xuddi shunday o'sha narsa menikidek his qildim. Va quvonchdan yig'ladim. Malatsi. Men his qildim mashinani, charm sedeniyasini. Ushlaganda yuragim quvonib ketdi. Malatsi. Menga mana shu kerak. Tasavvur qilganimda siz aytaverdingiz. Men tasavvur qilganimni siz aytaverdingiz. Malatsi. Chuqur-chuqur nafas olib, nafasim tezlashib ketdi. Malatsi. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'yishga harakat qiling. Menga ruxsat bering sizni ong ostingizga kirib borishga. Menga ruxsat bersangiz, men sizni shuncha chuqurroq olib tusha olaman. Qancha chuqurroq olib tushsam, shuncha tezroq sizlarda o'zgarish bo'lishni boshlaydi. Men mashinada o'tirib sayr qilib keldim. Malatsi. Men silab ko'rdim mashinani. Malatsi. Mashinamni, villamni aylandim. Hayajon manda ham bo'ldi. Rulni yumshoq, jildini, o'rindiqni yumshoqligini his qildi. Yuragim sakrab. Malatsi. Paqir topib
Kapirasızda ustas fakir topup topup kapirasız negativlarim kelib qolganda xuddi salyutdek otilib chiqdi miyamdan. Seskanish bo'ldi. Malatsi. Ustoz xayolimdagi men katta villamni ko'rdim. Juda ham katta basseynlarimni ko'rdim. Oyog'im muzdek tuproqni sezdim. Malatsi. Quvnadim, yashadim. Bolalarimni mashinamda ko'rdim. Malatsi. Sizga ruxsat beraman. Ochiqman, tayyorman. Moliyaviy erkinlikka malatsi. Men ham juda yaxshi his qildim. Ayniqsa yangi pullarni hidini esladim. To'ppa-to'g'ri. Bir paytlar bankda ishlaganimda yangi pulni hidi hamma yerni olib ketardi. Malatsi. Umuman negativ xayol kelmadi. Ajoyib. Xohishlarim ko'payib ketdi. Pulim ko'payganidan keyin. Malatsi. Demak, hozir o'zlaringiz ko'rganingizdek, ayniqsa basseynda o'ta tiniq ko'rdim. Xuddi suvga sakragandek. Man pochkalab dollarlarni tasavvur qildim. Endi, azizlar, men tanlagan davlat, men tanlagan pul va men tanlagan moddiylik. Bu moddiylik. Bular barchasini men tanladim. Ya'ni buni men xohladim. Buni men tanladim va bu meniki. Men ruxsat beraman. Kutmaymiz. Kutish keragi yo'q. Qo'yib yuboramiz. Ya'ni mana e'tibor bering, sizga 5 yosh, sizga 4 yosh. 5 yoshli, 4 yoshli bola nima qiladi? Tasavvur qiladi. To'g'rimi? Xayollari orqali parishon xotirlik. Xayol surib o'tiradi, xayollari orqali tasavvur qiladi, 2 minutdan keyin esdan chiqarib yuboradi. E'tibor berganmisizlar? Esdan chiqarib o'ylayvermaydi, ya'ni qaytib kelib o'ylayvermaydi. O'sha vaqtni o'ylaydi, yashab o'tadi, qo'yib yuboradi. Yashab o'tadi, qo'yib yuboradi. Xuddi shunday. Mana bu texnikani 2-3 marotaba qilish kerak va qilgan vaqtni yashab o'tish kerak. Yashab o'tasiz va qo'yib yuborasiz. Boshqa vaqtda eslamaysiz. Umuman eslamaysiz. Men sizlarga ruxsat bermayman eslagani. Boshqa vaqt men ruxsat beraman deysiz faqat. Esingizga kelib qoldimi biron bir narsa? Voy shunaqa his qilding, voy mana bunda bo'ldi degan fikr esga kelib qolgan vaqtda o'zingizga men ruxsat beraman deng. Men ruxsat beraman. Bo'ldi. Men ruxsat beraman. Men ruxsat beraman. Men ruxsat beraman. Chegara faqat bizni miyamizda. Chegarani biz o'zimiz qo'yamiz. Chegarani qo'ymasak, ochsak imkoniyatlarni ko'rishimiz oson bo'ladi. Imkoniyatlarni biz oson ko'ra olamiz. Menga keraklisi sizni ichki kayfiyatingiz, sizni his qilishingiz va kayfiyatingizni albatta daftarga yozib olishingiz kerak. Ichki ilhom, ichki motivatsiyaga erishish, ya'ni hozir siz his qilib ko'zingizni ochganingizda ichki motivatsiyaga erishdingizmi? Mana bu energetik ko'tarilish bo'ldimi? Vuv deb ko'tariladi. Xuddiki butun tanangizda energiya vuv energiya ketgandek bo'ladi. Ko'tarilish. Men hozir chuqurroq gapiryapman. Balkim sizlarga unchalik tushunarsiz bo'lar. Hozir energiya olami haqida gapiryapman. Ya'ni butun tanangizda energiya to'lqini bo'lishi kerak. Mana shu to'lqinni menga ko'rsating. Men mana shuni xohlayman. Shu butun tanangizda mana shunday ko'tarilish, xuddiki to'lqin ketadi. Ichki xursandchilik bo'ladi. Mana sizlar bu mashqni yana 3 marotaba bajarasiz. Uyda 3 marotaba bajarasiz va e'tiborni faqatgina o'zingizga qaratasiz, his tuyg'ularingizga. Men sizni his tuyg'ularingizni ushlamoqchiman. E'tibor faqat his tuyg'ularga, kayfiyatingizni qay darajada ko'tarilayotganligiga va qay darajada ichingizda o'zgarish bo'layotganligiga e'tibor qarating. Negativ olib tashlanadi. Darhol paqirga ketaversin negativ. Ichki ilhom, ichki motivatsiya kerak menga. Mana shuni toping.
Mana shuni topasiz. Va mana shu ichki motivatsiya, ichki ilhomni topganingizdan keyin shuni barchasini daftarga yozishingiz kerak bo'ladi. Mashqni bajarasiz, e'tiborni ichki hissiyotlarga qaratasiz, ichingizga va ichingizdan bo'layotgan o'zgarishlarni hammasini daftarga tushirasiz. Daftarga yozasiz. Va bir marotaba daftarga yozasiz, bir marotaba guruhga yozasiz va faqat kuzatasiz. Kuzatgan vaqtingizda e'tiborni faqatgina pozitiv narsalarga qaratasiz. Kuzatgan. Asta-sekin chegaralar ochilgandan keyin asta-sekin hayotingizda yo'llar ochilishni boshlaydi. Yo'llar ochilishni boshladimi? Faqat siz o'zingiz kuzatishingiz kerak. Kuzatdingizmi? Yo'llarni ko'ra olasiz. Kuzatuvchanlikni yoqing. Kuzatuvchan bo'ling va sizning oldingizga kelayotgan moddiy, biz bugun darsimiz faqat moddiylikka qaratilgan. Sizning oldingizga keladigan moddiy narsalar uchun shukronalik keltiramiz va qabul qilamiz, ruxsat beramiz, olamiz. Bilasizlarmi? Men bir vaqtlar hech kimdan sovg'a ola olmas edim. Rost, demak meni ongimda o'sha vaqtlar qay bir tomonlama ruxsat bo'lmagan. Mana men Isroilda yashayman. Bizda Isroilda sovg'a, salom berish mumkin, lekin mana o'quvchilar ustozlarga sovg'a bermaydi. Sabab? Sabab bu qay bir tomonlama poraxo'rlikka kiradi. Shifoladim. Poraxo'rlikka kiradi, shuning uchun mumkin emas. O'quvchi ustozga sovg'a salom berishi mumkin emas. Va xuddi shunday bir vaqtlar meni ham ongimda shu narsa bo'lgan, men ham ruxsat bermas edim. Ya'ni menga mana shu narsa bormi, menga mana shu narsa yetadi derdim, ruxsat bermas edim. Buning sababi men Isroilda 20 yildan oshiq yashab, men mana shu e'tiqodni ongimga olganim bo'lgan. Ya'ni oldim-ku, shunga shukr qildim-ku, mana shunga shukr. Misoliga tekin o'qitmayapman-ku, tekin bermayapman-ku, mana shunga shukr, sovg'a salom nimaga kerak degan fikrlar ko'p bo'lardi. Bu to'siq, ya'ni bu men o'zimga qo'ygan to'sig'im. Va men xuddi shunday hamma narsaga e'tibor qaratgan ekanman. Ya'ni mana shu bor-ku, mana shu bor-ku, mana shu kvadrat, mana shu bor-ku. Mana shuni qilyapti-ku, bo'ldi. Bu meni to'sig'im bo'lgan. Va men sizlarda bunday to'siq bo'lishini xohlamayman. Oching to'siqni. Ruxsat bering, kelyaptimi, kelaversin. Vagonlab kelaversin. Oldin mening o'g'lim, bilasizlar, katta o'g'lim bor. Oldin mening o'g'lim mana Isroilda yashaymiz. Misoliga uyga produkta bozor-mozor qilib keladi. Bozor-mozor qilib kelsa, men endi yordam beryapti-ku, mayli derdim. A hozirgi kunda esa nafaqat bozor qilib kelishini. Hozirgi kunda men menga sovg'alar ham olib kelishini xohlayman. Ya'ni men ruxsat beraman. Oldinlari misoliga katta buketda gul olib kelsa, men aytar edim, voy doston, qancha pul turadi bu gul? Shuncha anaqa qildingmi? Shuncha pulga gul oldingmi der edim. O'ylayapsizlarmi? A men ruxsat bermagan ekanman. Ya'ni men ruxsat bermaganman o'sha narsani olishga. Va xolanki men ruxsat bermaganman o'zimni qo'rquvim orqali. Bu qo'rquvdan keladi. Qay bir tomonlama noshukurchilik bo'lmasin. Noshukurchilik bu meni e'tiqodim bo'lgan. Shuning men hozir buni sizga aytishimdan maqsadim o'zingizga e'tiborni qarating-da. O'zingizga e'tibor qarating. Ya'ni men o'ylaganmanki hozir men ber qilsam bu noshukurchilik bo'ladi. Bu yaxshi bo'lmaydi deb. Ber demang, lekin qanday desam, talab qilmang, lekin kelganda ham qaytarmang. Qaytarmang, ruxsat bering. Ochiling. Eshiklar ochiladi, darvoza ochiladi va ruxsat beramiz. Men ruxsat beraman. Ruxsat beraman. Keldimi, kelursin. Keldimi, kelursin. Keldimi, xursandchiligimni ko'rsataman. Boshida kichkina buketda sovg'alar, gul olib kelar edi o'g'lim. Kichkina sovg'alar olib kelar edi. Ruxsat berdim. Bir vaqtda o'zim tushunib yetdim-da menda bo'layotgan narsalarni tushunib yetgan holda ruxsat berdim. Va men aytdim, rahmat, xursandchiligimni ko'rsatdim. Kichkina sovg'a bo'lsa ham, shu kichkina sovg'aga ham xursandchiligimni ko'rsatdim. Juda ham xursand ekanligimni, rahmatlarni aytdim. Va shu narsa borgan sari kattayib ketaverdi. Katta bo'lib ketaverdi. Chunki nima bo'ladi koinotda? Koinotda
Koinot sizga beradi, bir tomchi beradi. Boshida bir tomchi beradi. Mana shu bergan bir tomchisini bu koinot qonuni azizlar. Mana shu bergan bir tomchisini xursand bo'lib qabul qilsangiz, koinot nima deydi? Demak, bu tayyor ekan deydi. Demak, bu ochiq, buni eshigi ochiq, bu tayyor deydi. Hozir men bunga yana beraman deydi. Yana bir tomchi beradi, ikki tomchi bo'ladi. Ikkinchi tomchi kelgandan keyin siz aytasiz, xursand bo'lasiz, men xursandman deysiz, xursandligingizni ko'rsatasiz koinotga. Tashqi dunyo, ichki dunyoingizni aksi. Siz xursandchilikni tashqi dunyoga chiqardingizmi? Tashqi dunyodan sizni xursand qiladigan hodisalar keladi. Siz men tayyorman mana shu bir tomchiga, men ochiqman dedingizmi? Tashqi dunyodan sizni o'sha ochiqligingizga misol narsa keladi. Chunki men eshigini ochdim, men o'zimga ruxsat berdim, men darvozani ochdim degan bilan ongimiz aqllidi, juda aqlli ongimiz. Bu darvozani hech qachon mana bunaqangi qilib ochmaydi ong, bilasizmi? Mana bunday ochadi, ozgina ochadi oldin, boshida kichkina ochadi. Men ruxsat beraman, men ruxsat beraman, men ruxsat beraman deb qatta qilib ochsangiz ham kichkina ochiladi darvoza. Chunki ongingiz hali ham sizni himoya qilib turadi. Ey, hozir men buni katta qilib ochvorsam nima bo'lib qoladi? Keyin men bunga anaqa bunday ochay, mana shuncha ochay, yetadi, mana shuncha ochay, hozir qani bir ko'raychi oldin deydi ongingiz. Chunki katta ochvorsam men buni himoya qilib ulgurmayman-ku deydi. Chunki men oldin kichkina ochay dedi. Sizga kichkina ochadi ong. Shundan keyin bir tomchi keladi. Bir tomchi keldimi? Siz ongingizga ko'rsatasiz, men tayyorman. Men tayyorman. Men roziman. Men qabul qilaman. Men xursandman. Va ochasiz. Ochganingizdan keyin u sizga ikki tomchi beradi. Ikki tomchini olasizmi? Men xursandman, men tayyorman. Negativ o'y, xayol, fikrlar hammasi paqirga ketsin. Esdan chiqmanglar. Buni ongingizga muhrlab oling. Paqir yoningizda paqir tasavvur qiling. Energetik paqir. Energetik paqir tursin. Pilisosga o'xshagan paqir. Fikr keldimi o'sha paqirga ketkizdiravering, ketaversin o'sha paqirga. Negativ o'y, xayol, fikrlar bizga to'sqinlik qilmasin. Va ongingiz asta-sekin mana bu himoyani, mana bunday himoyani asta-sekin ochishni boshlaydi. Asta-sekin himoya ochiladi. Tushuntiryapmanmi? Va mana bu himoya ochilgandan keyin asta-sekin kirib kelishni boshlaydi. Faqat ruxsat berish kerak. Men ruxsat beraman. Men ruxsat beraman. Bir tomchiga ham xursand bo'laman va xursandchiligimni tashqi dunyoga ko'rsataman. Chunki ko'rsatish kerak xursandchilikni tashqi dunyoga. Men tashqi dunyoga xursandchilikni yuboraman. Men nima yuborsam, men o'sha narsani qabul qilaman. Siz qancha ko'proq yuborsangiz, shuncha ko'proq olasiz. Shuning uchun ongingizni shu narsaga o'rgating. Bugungi darsimiz moddiylik. Shuning uchun moddiylik, ya'ni daftaringizga bugun o'zingizni barcha niyatlaringizni, orzu-havasingizni yozasiz. Qancha ko'p yozsangiz shuncha yaxshi. 100 ta yozing, 150 ta yozing, farqi yo'q. Bu mashq, biz o'yin o'ynayapmiz. Bu o'yin. Bu o'yin. Lekin bu o'yin bizga kerak. Ochilishi uchun, mana bu eshiklar ochilishi uchun mana shu o'yin bizga kerak. Biz o'yin o'ynayapmiz, xuddi yosh bolaga o'xshab. Yosh bola o'yin o'ynaydi-ku, xuddi o'shanga o'xshab biz ham o'yin o'ynayapmiz. Lekin bu o'yin bizni ongimizdagi chegarani ochishga yordam beradi. Bu o'yin ongimizdagi negativ programmalarni olishga yordam beradi. Demak, bu o'yin bizga yordam bersa, biz bu o'yinda o'ynaymiz. To'g'rimi? Bu o'yin bizga yordam bersa, demak biz bundan foydalanamiz. O'zimizni foydamiz uchun, chunki bu bizni foydamizga ishlaydi. Demak, biz bu ishni qilamiz. To'g'rimi? Demak, agar men aytsam, men Bali orolida o'zimga katta uy, villa, 5 etajli, 40 ta xonali kerak bo'ladi. Balkim o'quvchilarim kelib qolar retritga, to'g'rimi? Kelmaysizlarmi retritga? Bali orolida 40 xonali uyim bo'lsa, jon deb kelasizlar. To'g'rimi? Bo'lsin, topaman. Nima qilish kerakligini topiladi. Siz ham xuddi shunday o'ylang. 40 xonali farqi yo'q. Menga mashq kerak ongimga. Men ongimni o'rgatmoqchiman, mashq qildirmoqchiman. Tushunyapsizmi? Va e'tiborni faqat ichki kayfiyatga qaratamiz. Ichimizda nima bo'lyapti? Ichimizda qanaqa bo'lyapti hissiyotlar? Negativ hissiyot keldimi paqirga? Pozitiv hissiyotni o'zimizga, ya'ni sortirovka qilamiz.
negatif fikir paqırga pozitif fikir özümge negatif fikir paqırga pozitif hayal özümge vaq hissiyotlar pozitif hissiyotlar özümge negatif hissiyotlar paqırga pozitif hissiyotlar menga negativi paqırga ketursin sizga keragi yo'q uni to'g'rimi va ongimizga ko'rsataveramiz ichki kayfiyatimizga e'tibor beramiz ichimizdan ilhom kelishi kerak ya'ni mana shu vibratsiya to'lqin kelishi kerak tushunarlimi qanday his tuyg'ularni his etayotganligingizni albatta natijalarni qanday natija albatta bo'linishi albatta natijalar bilan bo'lishi kerak chunki siz natija bilan bo'lishyapsizmi siz shu onda ongingizga ko'rsatyapsiz men buni qabul qildim men buni qabul qildim men buni tashqi dunyoga chiqaryapman men buni qabul qildim va men buni chiqaryapman va mana shu chiqargan narsangizga mana shu qabul qildim chiqardim xuddi shunday chiqargan narsangiz sizga qaytib keladi shuning uchun qabul qiling chiqaring qabul qiling chiqaring men qabul qilyapman men chiqaryapman men qabul qilyapman men ko'chaga chiqaryapman baribir tashqi dunyo ichki dunyoyingizni aksi agar chiqarmasangiz tashqi dunyoda ham sizga kelmaydi chiqarmadingizmi kelmadi chiqarmadingizmi olmadingiz demak chiqaramiz olamiz chiqaramiz olamiz biz uchun bu o'yin Молодцы. Молодцы. Demak, uyga vazifa bugungi darsniki bajariladi va guruhga tashlanadi. Uyga vazifalar bajariladi, guruhga tashlanadi. E'tibor beringlar. Menga sizni natijangiz muhim. Lekin Men sizni hayotingizni o'zgartira olmayman. Men sizga uyga vazifa berdimmi? Uni 2 marta qilish kerak dedimmi? Bir marta daftaringizga va bir marta guruhga. Sababi bor. Men bir narsa kerak bo'lmasa bermayman. Misoliga e'tibor bering, kitobni bir marta o'qidingiz. Bir marta o'qib chiqdingiz, tushunib oldingiz va kitobni 2 marotaba o'qib chiqdingiz, yana ham tushundingiz. Ya'ni qancha ko'proq bajarsangiz minimal 2 marotaba, ya'ni 1 marotaba o'zingiz tushunishingiz uchun, 2 marotaba ongingiz tushunishi uchun. Ong tushunmasa, ong himoyani yoqadi. Shuning uchun ong tushunishi kerak. 1 marotaba guruhga tashladingizmi? Daftarga yozdingizmi? 2 marotaba guruhga tashlang. 2 marotaba minimum qilish kerak, bilasizmi? Men sizga mana hozir yolg'on bo'lmasin, ko'rsatayda sizlarga. Men 10 martalab qilaman. Rostdan qilaman. Chunki mening e'tiqodlarim kuchli bo'lgan. Chunki men juda ham oddiy oiladan chiqqanman. Men ichki to'siqlarimni olishim uchun bilasizmi, vagonlab daftar ketgan. Rosti. Vagonlab daftarlab hali ham qilaman. Hozir ko'rsatayapti sizlarga. Mana daftarlarim. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Vagonlab yozaman. Vagonlab yoziladi. Mana shu yerda bir to'da daftarlarim. Qiling. Siz men uchun qilmayapsiz, siz o'zingiz uchun qilyapsiz. Va meni hayotim o'zgardimi shu mashqlar orqali? Mana men sizlarga misolman bir, isbotman. Men sizlarga bitta isbotman. Menda o'xshadimi? Demak, sizda ham o'xshaydi. O'quvchim Gulnora Sobitovaning gapi bor edi. Hozir esladim, ko'p eslayman. Siz nima qilsangiz men shuni qaytaraman deydi. Ustoz, siz nima qilsangiz men shuni qaytaraman. Sizga yordam berdimi? Demak, menga yordam beradi deydi. Bilasizmi? Va xuddi men nima qilsam xuddi o'shani qiladi Gulnora. Men nima qilsam xuddi o'shani qiladi va mana uni darajasi. Bugungi kunda 5000 dollar oylikka chiqqan. 1,5 million so'm oylikdan 5000 dollar oylik farqi bormi? O'zbekistonda o'tiribdi. O'zbekistonda o'tirgan joyida. Shuning uchun tartibini o'rgating. Nimani tartibini o'rgating Muradova S. Orzularni yozish tartibi qanday? Tushuntirib yozinglar menga. Biz hozir mashq qildik-ku, xuddi mashq qilganimizdek. Ya'ni hozir va shu onda. Hozir va shu onda mana siz hozir yashab o'tyapsiz. Xuddi shunday yashab o'tgandek. Hozir va shu onda. Mana meni villam bor. Bali orolida 40 xonalik 5 etajli.
Bor, meniki bor. Men olaman emas. Hozir, hozirda bor. Va men villamni har bitta xonalarini ajoyib jihozlar bilan jihozladim. Afg'on gilamlari, shaxmat nusxalik, elita pardalari oq rangda. Mening yotoqxonamda oppoq rangda daraxtdan yasalgan mebel oq rangda. Va pardalar ham oq rang bilan ozgina molochniy rang aralash, ozgina kulrang gulchalari ham bor. Ya'ni yashab o'tamiz. Yashab o'tamiz deb yozamiz. Yashab o'tamiz deb yozamiz. Hozir va shu onda men shu yerda yashayapman va unutamiz. Unutamiz. Qildikmi, bajardikmi, e'tiborni boshqa yoqqa qaratamiz. Yozganda ham manda bor deb yozsam, ha, hozir manda bor. Hozir manda bor. Hozir manda bor. Daftaringizga e'tibor bering. Daftaringizga o'zingizni, orzuingizni yozing. Orzuni guruhga yozishingiz shart emas. Azizlar, bu sizni orzuingiz. Bu sizni olamingiz, sizni hayotingiz. Buni daftarga yozing. Natijani guruhga yozing. Natijani guruhga yozib, ongga ko'rsating. Men oldim shuni. Men shuni oldim. Men shuni qabul qildim. Va mana men olganim. Dars tugagandan keyin albatta kirib ko'ra olasiz. Bir oy mobaynida bu darsliklar sizlarga ochiq turadi. Bir oy mobaynida. Erishganlik hissi bilan. Ha. Yashab o'tish hissi bilan. Yashab o'tasiz va yozasiz. Yashab o'tasiz va yozasiz. Yozib boraverasiz. Tushunarlimi? Savollar bo'lsa yana guruhda berishingiz mumkin. Albatta savollar bo'lsa guruhda yozsangiz, meni ismimni qo'yib yoniga Strudel, sabachka qo'yib yozasiz ismimni. Men topishim oson bo'lsin, sizni savollaringiz chalkashib ketmasin boshqa yozishmalar bilan birgalikda, chunki guruhda odam ko'p ko'rib turibsizlar. Ruxsat beramiz. Men o'zimga ruxsat beraman. Men o'zimga ruxsat beraman. Men o'zimga davlatni ruxsat beraman. Men o'zimga katta pulni ruxsat beraman. Men o'zimga Bali orolidan 5 etajli 40 ta xonalik uyni ruxsat beraman. Men o'zimga shaxsiy orolni ruxsat beraman. Qancha ko'p ruxsat bersangiz, ongingiz shuncha o'rganadi. Qancha katta ruxsat bersangiz, ongingiz shuncha o'rganadi. Bu siz guruhda bemalol bir-biringiz bilan bo'lishishingiz mumkin guruhda. Misoliga aytmoqchimanki, siz ko'chadagilarga aytmayapsiz-ku bu gapni. Siz o'zingizga aytyapsiz. Siz o'zingizga ruxsat beryapsiz. Uni boshqalarga eshittirmaslik shart emas. Agar ongingiz qabul qilsa, shuni eshittiring. Ongingiz qabul qilmasa, guruhda eshittiring. Guruhda eshitinglar. Ham 100, mana 140 tadan oshiq odam bor. Men bir boshlayman. Yoqmasa bilmasam tashlab qo'yaman. Saodat er. Hozirni o'zida negativ fikrni aytdingiz. Negativ fikrni paqirga yuboring. Qani paqir, musir paqiringiz qani? Ko'zingizni yuming, musir paqiringizni tasavvur qiling. Qana qarangda musir paqir? Qanaqa shaklda musir paqir? Tasavvur qiling musir paqirni. Men bir boshlayman. Yoqmasa, yoqmasa. Bu negativ fikr. Bu negatif fikr. Agar siz boshlasangiz, yoqmasa tashlab qo'ysangiz, demak hech qanaqasiga oldinga qarab harakat qilmaysiz. Hech qanaqasiga oldinga harakat qilmaysiz. Agar men boshlab tashlab qo'yganimda haliyam O'zbekistonda o'tirgan bo'lar edim. Boshlab tashlab qo'yganimda. Bilasizlarmi, necha marotaba yiqilib, yana qaytib turgan odamman. Va bu meni faqat kuchli qilgan. Agar siz bir boshlasam, yoqmasa desangiz, demak boshlamang. Nima qilasiz boshlab? O'zgartirmang. Shu turishcha tursin hayotingiz. To'g'rimi? Shuning uchun negativ fikr keldimi? Paqirga tashlaymiz. Negativ fikr keldimi? Paqirga yuboramiz. Bu o'yin. Ustoz, bu eng qiziqarli mashg'ulotim. Bu o'yin. Isroil shahrini tasvirga olib yubora olasizmi? Sayyora azizam, agar meni Instagramimga kirsangiz, juda ko'p video bor Instagramimda.
Yok, video var ama stories de koyamam videonu. Dengiz boylarda. Bilasizmi, gruppaga tashlab yuboraman. Videolarim bor ekan. Esladim. Videolarim bor ekan. Gruppaga tashlab yuboraman. Chiroyli joylarini. Men daftarga yozib ko'p narsani tortib olganman. Hatto institutga imtihonsiz kirganman. Ana, ko'ryapsizlarmi? Har bir insonni o'ziga bog'liq. Men qilib qila olmayman dedimi, demak u inson ishonmaydi. En katta energiya, en katta kuch bu ishonch. Men ishonmadimmi? Men o'xshamaydi, o'xshamasligiga, o'xshashi mumkin emas, balkim zerikarman, balkim jonimga tegar dedimmi? Demak bu men aytmadim, bu meni onyostim aytdi. Onyostim qayerdan aytadi? Qayerdan u narsani aytadi onyostim? Meni ishonchimdan, e'tiqodimdan kelib chiqqan holda aytadi onyostim. Demak men o'xshamasligiga ishonaman. Yoki menga u narsa keragi ham yo'qdir. Menga u narsa kerak bo'lmasa, demak men harakat ham qilmayman. To'g'rimi? 3 marta Malayziyaga sayohatga tasavvurim bilan yutib olganman. Ana, malatsi. Ustoz dars orasida erishgan yutuqlar to'g'risida ham gapirib o'tsangiz, iltimos. Oxirgi erishgan yutug'im Izroilda radioda o'zimni shaxsiy proyektimni yaratdim. Mana meni Facebook'imga kirsangiz, Facebook'imda o'zimni shaxsiy Facebook'imda Isroilda olib borgan efirlarim, radio efirlarimni videosini joylashtirganman. Bu oxirgi erishgan maqsadim. Undan oldin tasavvur qilardim o'zimni faqat radioda. Tasavvur qilardim, hozir ajoyib proyektim borgan sari kattarib ketyapti. Isroilda manaman degan millionerlari menga murojaat qilyapti. Talichka bizani ham radioga olgan. Bizaki proyekt qilaylik birga, proyekt qilaylik degan odamlar juda ko'p bo'ldi. Juda ko'p murojaat qilishyapti. Ya'ni bor, natija bor, ochilish bor. Har bir inson. O'zimni turizm bo'yicha proyektimni ochdim. Oldin faqat faraz qilardim. Lasslam umuman hech qanaqangi turizm bo'yicha o'qishni tugatmaganman. Hech qanaqa o'qishni tugatmaganman, lekin proyektimni tayyorladim. Proyektimni tayyorladim, tur firmalar o'zlari murojaat qilishdi menga. Instagramdan o'zlari yozishdi, tur firmalarni o'zlari yozib taklif kiritishdi. Tushunyapsizlarmi? Sizni yutuqlaringizdan xursandmiz. Bu meni yutuqlarim va men orzu qilardim oldinlari bu yutuqlarni. Va mana bugungi kunda bo'lyapti. Xudoga shukur. Hammada bo'ladi, sizlarda ham bo'ladi. Menda bo'ldimi? Demak, sizlarda ham bo'ladi. Menda o'xshadimi? Demak, sizlarda ham o'xshaydi. Albatta o'xshaydi. Kichkina yutuqlarga xursand bo'lishni o'rgansangiz, katta yo'llar o'zi ochiladi. Proyektingizga baraka berdim. Ustoz, katta rahmat azizam. Katta rahmat. Katta rahmat. Demak, azizlar, sizlar bilan keyingi darsda uchrashguncha. Uyga vazifalaringizni kutib qolaman. Uyga vazifalarni albatta yuboringlar. Uyga vazifalarni daftarga yozinglar. Hayotingizda bo'layotgan natijalarni, o'zgarishlarni eng kichigiga ham e'tibor qaratgan holda qabul qilaman deb aytasizlar, yozasizlar. Iltimos, yozasizlar. Texnikani e'tibor beringlar. Texnikani 3 marotaba qilasiz va texnikada bo'lgan o'zgarishlarni guruhga yozasizlar. Pozitiv o'zgarishlarni, negativlarni barchasini faqirga yuboring. Negativ o'zgarishlarni faqirga yuborasiz, pozitiv o'zgarishlarni guruhga yozasiz. Gruppada pozitiv o'zgarishlarni hammasini, ichki hissiyotlaringiz, men sizlarga boya aytdim, menga mana shu kerak dedim. O'sha kerak narsani guruhga yozasiz. Orzularingizni esa orzu daftaringizga yozing. Men haligacha yozaman. Boya aytganimdek, daftarlarim juda ham ko'p. Demak, azizlar, barchangizni sevaman, qalban quchib qolaman. Men bilan birga ekanligingizdan juda-juda-juda xursandman. Katta rahmat.